Assalomu alaykum hamkor sound bizda yengili yangi subwoofer keldi mana dynamic state dan ko'rasiz ham gubbasi ham juda ham yumshoq lekin vidini to'g'risi yoritdi lekin vabshe zo'r ekan menga yoqdi mana bunaqa rebroli qilib 500 nominal 500 watt bu subwooferni eshitib ko'rganman qanaqa chiqarishini boshqa subwooferlarga qaraganda nisbatan judayam aqlli chiqadi mana siliga farqlashinglar uchun JBL subwooferni ko'rsatamiz mana yonma-yon qilib mana bo'yini solishtirasizlar bo'yini mana bu gubani solishtiringlar guba farqi JBL nominali 220 wattmi 250 wattmi shunaqa edi bu 500 watt farqi juda ham katta narxida lekin katta farq yo'q bizda bilsanglar bilasizlar ko'pchilik skipga narxda sotamiz ko'p narsani arzon xullas hankar soundga kelaveringlar zo'r narxlarda zo'r narsalar qilib beramiz.